bir kuni podshoh bilan qul bir kemaga chiqishibdi umrida dengiz ko'rmagan qul kema harakatlanganida qo'rqib baqira boshlabdi qul ogohlantirishlarga qaramay beribdi. qulning baqirib chaqirishidan podshohning halovati yo'qolibdi kemadagi dono kishilardan biri podshohga ruxsat bersangiz uni jim qila olaman debdi podshoh juda xursand bo'lishini aytibdi podshohning ruxsati bilan dono kishi qulning dengizga tashlanishini buyuribdi suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rabdi qulning suvda cho'kayotganini ko'rgan dono kishi bo'ldi yetadi. Uni olib chiqinglar dono kishining so'ziga binoan qulni dengizdan olib chiqishibdi uni olib chiqqanlarga rahmat aytib bir chekkada tinchgina o'tiribdi dono kishining bu ishi podshohga yoqibdi podshoh tabassum bilan qarab bu qulni qanday qilib jim qilding dono kishi javob beribdi o'tirgan joyida baqirib chaqirgan bu qul bundan oldin dengizda cho'kmagan shuning uchun kemadagi huzur halovatning qadrini bilmaydi bu qul kabi sog'liq va huzurning qadrini faqat uni yo'qotganlar biladi odamning boshiga bir kulfat va dard kelsagina huzurning va rohatning qadriga yetadi